Atom odatlar. New York Times'ning birinchi raqamli bestselleri. Dunyo bo'ylab 2 yilda 5 milliondan ortiq nusxada sotilgan. Sizga hayotingizni o'zgartirishda muhim bo'lgan ajoyib kitobni ona tilimizda taqdim etishdan xursandmiz. Nima maqsad qo'yganingizdan qat'iy nazar, ushbu kitob sizga har kuni oz-ozdan yaxshilanib borishning sinalgan dasturini taklif qiladi. Odatlarni shakllantirish bo'yicha dunyoning yetakchi ekspertlaridan biri James Clear yaxshi odatlarni shakllantirish, yomonlaridan xalos bo'lish hamda katta natijalarga olib boruvchi kichik odatlarni egallashni o'rgatuvchi amaliy strategiyalarni ochib beradi. Atom odat katta tizimning tarkibiy qismi bo'lgan kichik odatdir. Molekulalar atomlardan tuzilgani kabi, katta natijalar ham atom odatlaridan tashkil topadi. Kichik va ahamiyatsiz ko'ringan o'zgarishlar ham agar doimiy ravishda takrorlansa, yillar davomida hayratlanarli natijaga olib keladi. Agar biror bir odatning ustasiga aylanishni istasangiz, ishni mukammallikka intilish bilan emas, takrorlash bilan boshlash zarur. Vaqt yaxshi odatlar sabab do'stingizga, yomon odatlar sabab dushmaningizga aylanadi. Yomon odatni yo'qotish xuddi ildizlari baquvvat daraxtni qo'porishga o'xshaydi. Yaxshi odatni shakllantirish esa aksincha, nozik gulni har kuni parvarishlashga qiyoslash mumkin. Maqsad erishishni istagan natijalarimiz, tizim esa shu natijalarga erishish jarayonidir. O'z odatlarini nazorat qilolmaydigan inson eng kam erkinlikka ega bo'ladi. Clear murakkab mavzularni ham kundalik hayotga va ishga osongina tatbiq qilsa bo'ladigan oddiy odatlarga bog'lab yechim bera olishi bilan tanilgan. Kitobda u yaxshi odatlarni muqarrar, yomonlarini esa ilojsiz qolishi bo'yicha tushunishga oson yo'riqnoma yaratar ekan, biologiya, psixologiya va nevroilmdagi eng ishonchli g'oyalarga suyanadi. Mutolaa davomida kitobxon Olimpiadadagi oltin medal sohiblari, yetakchi biznesmenlar, inson hayotini saqlab qolgan shifokorlar o'z kasbini ustasi bo'lishda mitta odatlar ilmidan foydalangani hamda sohada eng zo'riga aylangani haqidagi hayotiy hikoyalarni o'qib ruhlanadi. Qanday qilib yangi odatlar uchun vaqt ajratishni, ishtiyoqsizlikka va irodasizlikni yengishni, atrof muhitni muvaffaqiyatga erishishni osonlashtiradigan qilib tarbiyalashni, yo'lda adashganda ortga qayta olishni o'rganing. Atom odatlar o'sish va muvaffaqiyat haqidagi fikrlaringizni o'zgartiradi hamda sizga odatlaringizni o'zgartirishda zarur bo'lgan qurol va strategiyalarni taqdim etadi. Xoh chempionatda g'alaba qozonishni istagan jamoa bo'ling, xoh sohaga qayta jon berishga umid qilgan tashkilot yoki shunchaki chekishni tashlashni, ozishni, stressni kamaytirishni yoki yana boshqa bir maqsadga erishishni xohlayotgan oddiy inson bo'ling. Ishoning, bu kitob sizga naf keltirmay qolmaydi.